Mulus kabi joylarda shifoxonadan og'ir xastalar ham chiqarilmoqda. Jonlantirish bo'limlari to'lib toshgan, kuniga o'nlab og'ir kasallar keltirilmoqda. Bemorlar Marsel, Brittany va hatto Germaniya va Shvetsiyaga ham jo'natilyapti. Katta shifokorlardan biri hayotni saqlab qoluvchi asosiy dori-darmon qariyib tugaganini aytadi. Sog'liqni saqlash tizimimiz bunga tayyor emas. Biror bir sog'liq tizimi bunday holatga tayyor deb o'ylamayman. Chunki inqiroz ko'lami hech qaysi tizim ko'tara olmaydigan darajada katta. Biz yo'lga qo'yayotgan qurilmalar yetarli emas. Harbiy jamloqda tashkil qilingan shifoxonada 30 ta jonlantirish yotog'i qo'yildi. Bu esa bir kunga yetadi xolos. Hukumat mamlakat bo'ylab karantin cheklovlarini yanada kuchaytirdi. Buni doimiy ravishda buzganlarga 6 oylik qamoq jazosi belgilagan. 5 shifokor koronavirusdan o'ldi. Yana bir nechasi xastalandi. Hukumat 250 million niqob buyurtma bergan. Shifokorlar uchun maxsus kiyim-boshlar yetarli emasligi g'azabga sabab bo'lgan. Men shaxsan o'zimni 7 yil oldin parranda tumovi tarqalgan paytda olingan jihozlar bilan himoyalayapman. Ularning foydalanish muddati allaqachon tugab ketgan, ammo boshqa narsamiz yo'q. Tibbiy markaz shifokorlariga jarrohlik niqoblari berilgan. Ular hech narsadan himoyalamaydi. Odamlar kechani kecha, kunduzni kunduz demay ishlayotgan shifokorlarni mana bunday olqishlashadi. Koronavirus esa butun Fransiya bo'ylab kezmoqda.